Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Hürmetli aziz Muhisafet atahanlarımız, Munisa anahanlarımız, Hidayet sarı kursatuğunun aziz muhlis ve muhliselere. Allah Teala'ya hamdler bolsun ki siz azizler bilen yana bir bar didar kuruşluğunu nasip eyledi. Tişli hatır cemlik nimetini Allah Teala barçamızga nasip ruz eylesin. Allah'a hamdler bolsun ki yeryüzdeki yaratken mahlukatı mevcudatlarını Allah Teala cüft cüft kılıp yaratken. Şu esnada insanı hem elbette Allah Teala cüft kılıp yaratken. Cemiyetimizin asasi boğunlardan bölgen, asas sanılan ailede er ve hatınını şer'i talepler bilen aile kurur. Şer'i kursatmalarına asasen hayat geçirişliğini şeriatımızda güzel halette bayan kılıp oturgen. Elbette kişilik cemiyete şerikemiz ki şeriatımızdaki her bitti kanun kaideler, hayatımızda uçuradığın her bitti halette şeriatımızda güzel halette cevaplar belirlenir. Bu düşünündeki ailedeki kelin ki onun vazifelerin nimadan ibaret ekanligi, aile nima maqsadda, nima ma'noda qurilishligi, aile qurgandan keyin er va xotinning vazifalari, kelin ki onun vazifalari nimalardan ibaret ekanligi, albatta shariatimizda juda go'zal holatda bayon qilib o'tilgan. Bugungi ko'rsatuvimizni siz azizlar bilan inshaalloh aile mavzusida, ya'ni kelin va kuyovni vazifalari nimalardan ibaret ekanligi, shariatimizda erni vazifasi nima, ayolning vazifasi nima ekanligi, aile müstahkem buluşluk için kelin ki o nime amellerini becerişlik gerek ikenliği doğrusu da sizlerle inşallah bayan kılamız. Bugünkü sohbetimizin mezmun mahiyetini keng bayan kılışlık maksadıda kursatuvimizga Şeyh Zeyniddin Mescidin İmam Hatibi Yahya Damla Abdurrahman ifni taklif kıgemiz. Hoş geldiniz Damla. Esselamu aleyküm. Aleyküm esselam ve rahmetullah. Kişilik cemiyette yaşayan insan elbette aile kurup hayat geçirir. Aile kuruşluktan asasi maksadların doğrusu da inşallah bayan kılıp verirseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bayan kıladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühen nasu inna khalaqnakum min zekerin ve unfa. Sadakallahul azim. Ey insanlar, ben sizlerini bir erkek ve bir ayoldan yarattım dedi. Demek bu Allah Teala'nın iradesi. Hayatta cüft bo'lib yaşaslik Allah'ın nizamı. Tevhidlik, yalgızlık fakat yine Allah Teala'nın özüge has. Bu ayetin tefsir eden müfessirlerimiz aytadılar ki, bir erkek ve bir ayoldan yarattımdan murat Adem aleyhisselam ve anamız Havva. Adem aleyhisselam'ını biz bilemiz ki tuprağdan yaraldılar. Havva anamız ise Adem aleyhisselam'ını kavurgalardan yaraldılar. Nima uchun Adem aleyhisselam alohida yaraldılar o? Ayol sıfatida onamiz mama Havva ham alohida yaralmasdan belki Adem aleyhisselam'ın kavurgalardan yaraldı. Bunun nima hikmeti var desa? İmam Şa'ravi tafsirlerde aytadılar ki, insan tik turuşu uchun unga tanasida suyak gerek. Hususan kavurga gerek. Agar insonning kavurgası bo'lmasa boshi egilib qoladi. Yurolmay qoladi. Insonga hayotda yashash uchun unga keraklik tik turish uchun, qomat uchun suyak kerak bo'lgani kabi erkak uchun hayotda yaxshi yashash uchun ayol kerak deydi. Ya'ni Odam alayhissalomning qovurg'alardan yaraldi deganda maqsad shu. Qovurg'a insonga qancha muhim bo'lsa, erkakka ayol shunchalik muhim degan. Alloh taolo mana shu nizomni joriy qildi. Demek İslam, Kur'an nizomiga ko'ra erkek erkek, ayol ayol bilan emas, belki erkek ayol bilan yashasagina baxtli bo'ladi. Jamiyat qachon isloh bo'ladi? Qachonki erkak o'ziga mos oila bilan hayot geçirsagina, kelin bilan hayot geçirsagina baxtli bo'ladi. Bu birinchi maqsad. Bizni bitta yo'limiz bor dinimizda. Bu erkek ayol. Erkek ayol oila qursagina ana shunda yaxshi bo'ladi. Bu oyatning tafsirida yana bir ko'zlangan maqsad nima desa, mufassirlarimiz aytadilarki, demak, xuliqal insanu da'ifa. Inson zaif holatda yaratildi. Erkak mukammal bo'lish uchun ayol kerak. Ayolni mukammal bo'lish uchun erkak kerak. Bu ikkalasi jamlansa mukammal bo'ladi. Deylik, erkak kişi kasal bemor bo'lib qolganida uni xizmatkori kim bo'ladi? Ayol kişi bo'ladi. Ayol qiynaladi, zaifa, u to'g'ri bolasiga qaraydi, boshqa, lekin u qiynalganda erkak unga yordamchi bo'ladi infoq bilan. Ayol kişi to'g'ri bolamizga nisbatan bizdan ko'ra ko'proq vaqt ajratadi. Deylik, kasal bo'lib qolsa, biz dorisini olib kelib beramiz, lekin ertalabgacha uni ustida o'tira olmaymiz. Ayol kishichi uyini ro'zg'orini qiladi, ishini qiladi, lekin bolasi uxlamasa, bemor bo'lsa u ham uxlamaydi. Erkakka mos Alloh taolo sifatni berdi, ayolga mos sifatni berdi. Bir-birinikiga o'tsa bo'lmaydi. Erkak
qat'iyatligida turish kerak, ayol esa mehribonligida turish kerak. Mana shu ikkalasi jamlansa hayot go'zal bo'ladi. Alloh taolaning irodasi shu deb mufassirlarimiz bayon qilishadi. Demak, erkak baquvvat bo'lgani va ayolni zaifa bo'lish unga zulm qilish ma'nosida emas. Balki unga libos bo'lish ma'nosida. Libos qaysi ma'noda? Unga yordamchi vazifasini bajarish maqsadida Alloh taolo erkak va ayoldan qilib yaratdi degan deb mufassirlarimiz bayon qilishadi. Mana shu ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytadilarki, sahobalardan birlari kelib, "Men uylanmayman, oila qurmayman" dedi. Nima uchun desa, uylansam, oila qursam, men oxiratimni, amallarni kamayib qoladi, ular bilan mashg'ul bo'lib qolaman degan fikrga boradi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "An-nikah va sunnati, faman rog'iba an sunnati falaysa min." Nikoh bu mening sunnatimdir. Kimda kim bundan bosh tortsa, ya'ni imkoniyati bo'lib turib, hech qanday cheklov bo'lmasa, qaysi deb ma'noda ba'zida erkaklarda bemorlik bo'ladi, oila qura olmaydi, bu istisno. Lekin imkoniyati bo'lib turib oila qurmasa va bunga rozi bo'lmasa, ya'ni kerak emas deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatiga qarshi bo'lsa, "Men uni ummatim demayman" deganlarda, "Men sizlardan ko'ra taqvoliroqman" deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda bayon qilganlar. Ana shu ma'noda oila qurishlik bu fazilat, oila qurishlik hayotdagi ko'plab jinoyatlarni, ko'plab noxushliklarni oldini olish. Bu Alloh taoloning nizomi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون uning alomatlaridan yana biri sizlar taskin topishingiz uchun o'zlaringizdan juftlar yaratgani va o'rtangizda inoqlik va mehribonlik paydo qilganidir. Albatta, bunda tafakkur qiladigan kishilar uchun alomatlar bordir. Rum surasi 21-oyat. Allah subhanahu va taolo o'z oyati karimasida "Fankihu ma taba lakum" deydi. Nikoh ostida yashamoqligimizni buyuradi. Uning habibi bo'lgan, payg'ambarlarning xatim kunandasi bo'lgan Rasulimiz alayhi salom esa "Nikoh mening sunnatimdir" deydilar. Xo'p, bugungi kunda biz Allohning amri, Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni sunnatlarga muvofiq nikohlanganmiz, oila quryapmiz. Kimdir kelin olyapti, kimdir qiz chiqaryapti. Avvalambor nikohlari bo'lishdan oldin, to'y qilishdan oldin bir qancha zaruriy bo'lgan masalalar bor azizlar. Maqsad kelin olish emas, maqsad qiz chiqarish emas. Maqsad bo'lishi kerak, maqsad bu esa Allohni rozi qiladigan amal bo'lishi kerak. Farzandimiz uylab qo'yishdan oldin ota-onalarning zimmalarida bir qancha qarzlar bor, bir qancha yana yaxshi amallar bor. Biz ota-onalar farzandimizni o'ylab qo'yishdan oldin, "O'g'lim, erta siz oila quryapsiz. Oila qurishlikka tayyormisiz? Oila deganda nimani tushunasiz? Sizning zimmangizda nafaqa ro'zg'or bo'ladi. Qolaversa, bir afifa qizni siz o'z nikohingizga olyapsiz. Unga qanaqa muomala qilasiz? Unga chiroyli odob, axloq, kamchiligini to'ldirishlik, unga namuna bo'lib yashashlikka tayyormisiz?" deydigan so'zlarni unga in'om qilishimiz kerak bo'ladi. Biz to'y oldidan nimalargadir tayyorgarlik ko'ramiz. Ammo farzandimiz qo'liga bir kitobni berib, farzandimizni bir imtihon qilib,
Ana şu kitabını bir okup çıkın. Kani siz aile kuruluşuna tayyor bo'lsangiz, ana undan keyin biz sizni o'ylab qo'yamiz deydigan so'zlarni aytadigan bo'lsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Yoshlarimizda o'ylanishdan avval birinchi o'rinda o'zlarini pok-pokiza niyatlarini chiroyli qilib olishlarini tavsiya qilgan bo'lar edik. Niyat avvalambor bu afifa qizni o'z nikohimga olyapmanmi? Yaratgan Parvardigor Robbul Alaminning bir solih bandalarini va qolaversa Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamga muvofiq keladigan ummatni safini ko'paytirishlik, qolaversa bizning zurriyotlarimizdan ham oqil dono, fozilu fuzalo farzandlarni dunyoga keltirib, chiroyli farzandlarni tarbiya qilib beradigan ona tanlamoqdaman deydigan niyatlarda bo'lishligimiz kerak bo'lar ekan. Allah da Allah'a bendeler içi de sevimliyse, aile azalarına menfaati kub tege degen kişidir. Hadis-i Şerif'den. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimişen o-i kerimatlarına muvafık erkek kişini Allah-u Teala rahbar kılıp koyuyor. Şimdi ben şu rahbarını uzgarışı vazifeleri var. Onu becerişliği, kul astagilerine kandak muamele, münasebet kılışlığı gerek, onların nefakatları, ayolga mahar birişlik, onun nefakatını birişlik, Peygamber aleyhissalatu vesselam merhamet kılgenlerdik. Sizlerin yaşlarınız, ayollarga, ahallarga, çıraylı münasebeti bugünlerinizdir diye merhamet kılgenler. Şimdi ailenin rehberi bulgen erkeğine vazifeler doğrusu da bayan kılgat sayısı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, الرجال قوامون على النساء. Erkekler ailede aile başlığı deydi. O aile başlığı bo'lsin, bir shaharni başlığı bo'lsin, bir davlatni boshqaruvchisi bo'lsin, o'sha boshliqni qo'l ostidagilarga nisbatan bir qancha vazifalari bo'ladi. Alloh buni Qur'onda go'zal bir jumla bilan keltiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va ashiruhunna bil ma'ruf. Buni mufassirlarimiz ikki xil tafsir qilishgan. Ya'ni oilaga chiroyli munosabatda bo'lish deganda fi'li bo'ladi va qavli bo'ladi. Ya'ni qanday chiroyli munosabatda bo'lish kerak esa birinchi fe'li, ya'ni hatto harakat bilan deganda qilinadigan ish bilan bajariladigan deganda avvalo o'sha mahr masalasi erkakning ayolni ustidagi birinchi vazifasi hisoblanadi. Mahrning eng kam miqdori bor, lekin uning yuqorisi cheklanmagan. Bugungi kunda men bu narsani bir karra eslatib ketaman. Mana kuyov bolalarimiz ko'rishganda nimadir sovg'a qiladi, bu sut puli deb beradi yo qalin puli deb beradi, uni mahrga aralashtirish kerak emas. Mahr bu shar'iy qoida. Biz aytayotganda ko'rishganda berish, yoqding deb berish yoki sut puli deb berish, qalin puli bu urf bu. Buni aralashtirish kerak emas. Demak, mahr vojib erkak kishiga. U bugungi kunda o'sha bitta arzimagan narsani berib mahrga o'tkazib yuborishlik ham bu nomardlik hisoblanadi. Mahr alohida bir mulk. Aslida ayol kishining haqqi bor so'rashga. Falon narsani olib bering deb. Lekin bizning xalqimizning mentaliteti shunaqaki, ayol kishi yerdan so'ralmaydi. Lekin musulmon erkak sifatida Alloh taolaning amri o'laroq mahrda ham bugungi kundagi o'sha 10 dirham miqdoridan ko'proq berishlikka harakat qilish kerak. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala oila qurgandan keyin endi infoq erning bo'ynidagi gardandagi farz amal. Infoqdan murod nima desa, kelinni yeb ichishi, kiyim-kechak ta'minoti, bemor bo'lsa qaratishlik, qarindosh urug'nikiga oborishlik masalalari infoqqa kiradi. Mana shu narsani ham unutmaslik kerak. Infoq erning vazifasi, kelinni yeb ichishi, kiyim-kechak masalasida bugun biroz ayollarni o'ziga yuklab qo'yayotgan erkaklar bor. Aytishadi, oilada nimaga janjal bo'ladi? Nimaga ajrim bo'layapti? Mana shu nizomni buzishadi. Mana shu qoidani buzishadi. Deylik, oilada er shu ta'minotni qilmasdan ayol shu ta'minotni qiladigan bo'lsa, erni tilini qisqa qiladi. Natijada janjal bo'ladi. Keyin erkak aytadiki, men oila boshlig'iman, nimaga bu menga gap qaytaradi deydi-da, mana shu joydan boshlanadi oilani buzilishi, dars ketishi. Demak, shunday darsni ketishligini oldini olish uchun er oilani ta'minotini chiroyli qilib qo'yish kerak. Bugun mana qish faslida turibmiz. Ba'zida otalar bizga shikoyat qilib keladi. Qoraki, biroz uyimiz sovuq deb 3 oylab qizimizni tashlab ketadi. Na uni nafaqasiga qaraydi, na boshqasiga qaraydi-da, 3 oylab tashlab ketib, qish o'tgandan keyin yana endi yashash uchun olib ketadi. Bu qanday bo'ladi? Bu
haqiqatdan nizomni buzish, Alloh taolaning shiorini buzish yo'q, uni qilish kerak emas. Nima uchun sog'lomlik vaqtida uni ayolida yoki bo'lmasa bemorligida ota-onangga tashlab ketish kerak? Dori-darmondan qochadi, mas'uliyatdan qochadi-da ota-onang qaratsin deydi. Demak, bu musulmon erkakning sifati emas. İnfak deganda mana shu narsani ham e'tiborga olish kerak. Va albatta infoq qilayotgan har bir erkak shunday e'tiqodda bo'lish kerak. Demak, infoq qilar ekanman, Allohning bitta katta burchini ado qilyapman, menga buyurgan burchini va shu bilan bir qatorda men agar infoq qiladigan bo'lsam, Alloh menga sadaqani savobini beradi. Hadislarda kelgan, dinimizda fiqiy masalalarda bor. Biz oilamizga olib borgan nonimiz bo'ladimi, taomimiz bo'ladimi, kiyimimiz bo'ladimi, sadaqani savobini olamiz. Xuddi begona insonga bergandek. Shuning uchun avval infoq qayerdan desa oiladan deyiladi. Oiladan ortgandan keyin qarindosh-urug', qo'ni-qo'shni, begonalarga qilinadi. Lekin ba'zi bir kelinlar qo'ni-qo'shni, qarindosh-urug'ini oilasidagi infoqni erdan talab qiladi. Deylik, imkoniyati bor ularda. Lekin buni oilasi u narsa yo'q. Kelin zulm qilib agar eriga shuning ustida janjal qiladigan bo'lsa, Allohning oldida osiy hisoblanadi. Ya'ni nimaga opam kiyinyapti, men kiyinmayman. Nega opam masalan chet elga chiqadi, biz chiqa olmaymiz deb erini olib kelgan infoqiga sabr qilmasa, u ayol osiy bo'ladi. Shariatimiz aytadi, ayol talab qilishga haqqi bor infoqni, lekin erining topish tutishidan kelib chiqib deydi. Shuning uchun infoq deganda bizda ma'lum bir cheklov yo'q. Ya'ni 100 so'm qilasan, hamma 100 so'm qilsin degan narsa yo'q. Kimdir 10 so'm qila olar, kimdir 50 so'm qila olar, kimdir 1000 so'm qila olar. Ana shu ma'noda ayollarga ham biz aytadigan masalamiz shuki, eringizni, ya'ni xo'jayiningizni topish tutishidan kelib chiqib, siz infoq so'rashga haqqingiz bor. Undan ortiq esa eriga zulm bo'ladi. Mana shuning orqasida ham janjallar bor, oila buzilishi bor. Mana shuning orqasidan hatto ba'zi bir oila bosh bo'lgan erlar jinoyat yo'liga kiryapti. Misol uchun bir yigit do'konda sotuvchi bo'ladi. Hech qachon xiyonat qilmaydi xo'jayiniga nisbatan. Oila qurgandan keyin xo'jayin qarasa, o'sha do'kondagi tijoratda kamomat chiqyapti. Keyin aytadiki, bu bir necha yildan beri halol ishlab kelayotgan bolam shu olib qolayotgan bo'lishi mumkinmi, nahotki deydi. So'rasa sotuvchi aytadiki, yo'q deydi, hammasi joyida. Do'kondor do'kondagi sotuvchini bir ko'rish uchun, imtihon qilish uchun, sinash uchun ko'chadan bir yigitni yollab, san kirib shu narsalarni sotib olganda pul beradi. U yigit kiradida do'konchidan narsalarni sotib olgandan keyin tashqarida kutib turadi. Uning ortidan xo'jayin bir necha daqiqa o'tgandan keyin kiradi. Kirsa, hali yigit do'kondagi narsalarni taxlab, changlarni artib turgan bo'ladi. Aytadiki, qalay savdo yaxshi bo'layaptimi? Desa, yo'q deydi, hali hech kim kirgani yo'q deydi. Men ishga hozir keldim, mana changlarni artib turibman, narsalarni taxlab turibman, lekin hali hech qanday savdo sotib qilganim yo'q deydi. Shunda tashqariga chiqadi-da, hali bolani qo'ldan o'sha olib kelib, olgan narsalarni qo'ysa, aynan shu do'kondan olingan va juda yaxshi pulga savdo qilingan. Do'kondor aytadiki, bir necha yildan beri halol ishlab kelayotgan eding. Men sendan rozi edim. Lekin nima uchun o'zgarding? Deganda aytadiki, men oila qurdim deydi. U qiz biroz o'shaligi sabrsiz ekan. Oborayotgan ta'minotimga shukr qilmas ekan. Har kun uyimizda janjal. Bir kun shaytonning hilasi bilan sizni ko'rmayapsiz-ku deb oiligimdan tashqari sizning do'koningizdagi puldan o'g'irlashni boshladim. Nega? Shu ayolimni ovozi o'chsin. Deganda xo'jayin aytadiki, sen pok inson eding, halol inson eding va yana shunday qilishlikka imkoning bor, qudrating bor. Shunday ekan men senga imkoniyat beraman. Yana o'sha halollik bilan ishla, lekin zinhor va zinhor o'g'irlik qilmagin va ayolingga sabr so'ragin deb ishni davom ettirtiradi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
İnna Allah kana aleykum rakiba. Ey adamlar, sizlerini bir can adamdan yaratken ve ondan cüfte havvanı yaratken hem de ikisinden kub erkek ve ayollarını teretken Rabbinizden korkunuz. Şunindik, ortalarınızdaki o zara muamelede namı keltirilmişi Allah'tan ve karındaşlar alakasını uzıştan korkunuz. Elbette Allah sizlerine kuzatıp duruşudur. Nisa surası 1. ayet. Ailede erkek kişinin oranı hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadis-i şeriflere de şunda merhamet kıladılar. Uzun yegen narsanı ahliyenge yedirgin. Uzun kiyen narsanı ailenge ahliyenge kiydirgin. Yüzüden urmagin ve hakaretlemegin. Yani tahkırlavcı nafsaniyetteki tegedigin sözler ile kalbini oksuntmagin ve hamda hicran kılmagin dedi. Mana şu işte tavsiyeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ta'limatını berdiler. Birincisi, özümüz yegan narsani yedirishlik. Özümüz yiyotgan narsamizni oilamizga ham yedirishlikka e'tibor qaratishlik. Gohida guvohi bo'lamiz. Choyxonalarda qadrdonlar, ulfatlar jam bo'linadi-yu, lekin uydagilar qotqondan yeb o'tiradi. İkincisi, o'zi kiygan narsani kiyishligi. Ya'ni biz o'zimiz yangi kiyim kiygan paytda ahliyamizga, kelin qizlarimizga ham yangi kiyim kiyishlik Rasululloh alayhi salomning ta'limoti ekanligini unutmasak, shunda biz payg'ambarimizga munosib ummat bo'lamiz. Uchinchisi, yuziga urmaslik dedi. İnsan barki xato bor. İnsan xato qilguvchi dedi. Ana o'sha xato qilgan vaqtda jazolashlik uchun qo'lni yugurtirmaslik. Ana shu ayol kishiga qo'l ko'tarishlik u martlik emas. U jasurlik emas. U o'zining quvvatini ko'rsatishlik emas. U zaiflik u. U aqlsizlik u. U nodonlik u. Chunki hech qachon o'zini zo'rman degan inson hech qachon o'zini shijoatliman degan inson o'zidan ko'ra zaifroq, o'zidan ko'ra himoyasizroq insonga qo'l ko'tarmaydi. Bu Rasululloh alayhi salomning ta'limotidir. Mu'minlarning iymon jihatidan komilrog'i xulqi yaxshi bo'lganlaridir. Sizlarning yaxshilaringiz o'z ahli ayollari bilan yaxshi bo'lganlaringizdir. Hadisi sharifdan. Payg'ambarimiz hadis muboraklarda o'sha Oysha onamiz roziyallohu anha so'raydilarki, ya Rasululloh, ahli ayollarning oldida eng haqqi ko'p kim deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ularning erlaridir deya marhamat qilganlar. Oilada kelinni vazifasi nima? Ayolning vazifasi nima bo'lishligi kerak? Bu borada Alloh taolo Qur'onda nima deydi? Hunna libasul lakum va antum libasul lahun. Ya'ni ayollar siz uchun libosdir. Erkaklar esa ayoli uchun libosdir. Xususan Muhammad Rotib an-Nablusiy tafsirlarida libos so'zini 8 xil ma'nosini keltirganlar. Bu borada ayolning vazifasi nima desa, avvalo eri uchun libos bo'lsin. Libos inson uchun eng muhim narsa. Libos avvalo insonga qishda issiq turish uchun, yozda esa imkoniyatli yashash uchun kerak bo'lgan narsa. Demak, ayol eri uchun qish, yoz va bahor, kuzda
yordamchilik vazifasini bajaradi. Qanday qilib desa, shuna so'zlik bilan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda nima dedilar? Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Haqiqiy musulmon kim? U tili va qo'lidan o'zgalar ozor olmagan kishi. Bu yerda erkak ayolda ajratilmayapti, balki hamma musulmonman degan inson tili va qo'lidan o'zgalar zarar ko'rmaydi. Nima uchun tili va qo'li deb tilni birinchi zikr qildilar desa, muhaddislar aytadiki, til bilan kelgan azor qo'l bilan kelgan azordan yomonroq. Qo'l bilan berilgan azor sindirar, yirtar, ko'kartirib joyiga keladi. Lekin til bilan berilgan azor qalbda qoladi. O'shaning uchun birinchi o'rinda ayol kishining so'z bo'lishi kerak. Deylik, er ertalabdan kechqurun nafaqa deb hayot kechirar ekan, bugun ishi o'xshamadi uni. Qaradiki, er kayfiyatsiz keldi. Ana shunda vaqtda oilani chiroyli qilish uchun ayol bir sehrli ishni ishlatish kerak. U nima? Kelishi bilan assalomu alaykum adasi, yaxshi keldingizmi? Bilib turibdi kayfiyati yo'qligini, bilib turibdi yaxshi ta'minot olib kela olmaganligini. Biroz ishingiz o'xshamaganga o'xshaydi, lekin biz bugun boriga sabr qilamiz. Kecha olib keluvdingiz, bugun olib kela olmayapsiz, ertaga yana olib kelasiz. Hech siqilmang. Shu xijolatni ko'tarish uchun ayol kishining vazifasi shirin so'z. Oizil Qarni degan bir olim bor. La tahzan degan asari biz o'zbek tilida tarjima qilingan. Shu inson aytadiki, men deydi bir er-xotinni munosabatini yaxshilash uchun bir narsani kashf qildim. Va shuni da'vat olaroq aytdim. Buni qilgan insonlar deydi, foyda bo'lganini menga tashakkur qilib aytib berishdi deydi. Sinim deydi. Modomiki eringiz ko'chadan kelganida darvoza ochib, mundoq qarangda qotib qoling. Bu narsani siz avval qilmagansiz. Er so'raydi, tinchligingni nega qotib qolding? Aytganki, siz kirdingiz uyimizga nur kirdi degan. Erkak birdan o'zgaradi. Nega bu gapni eshitmaganda u? Uyga kirar ekan, eriga darrov ovqat tayyorlab choy damlang dedi. Siz dedi, choyga shira solmasdan bering dedi. Choy ichar ekan, buni shirasi yo'q-ku, shakar solmabsan desa, adasi degan. Barmog'ingizni choyga shunday tekkizsangiz, choyingiz shiraga aylanadi. Sizning qo'lingiz shirin degan deydi. Bu ikkinchi sizni aytayotgan sehrli so'zingiz va shirin so'zingiz. U buni biladi qo'li shiramasligini, lekin shu gapdan ta'sirlanib kulishni boshlaydi. Ya'ni xursand bo'lishni boshlaydi. Ya'ni shunaqa bir qancha jumlalar bilan eringning kayfiyatini ko'tar, u ko'chadan sani so'zingni eshitish uchun uyga mahliyo bo'lib kelsin deydi. Bu so'zni begona ayoldan eshitmasin deydi. Uyga nima chaqirsan, seni mana shu shirin so'zing dedi. Ana shunda hayoting o'zgaradi. Bu bir tarbiyaviy masalada. Demak, ayolning biz vazifalari ko'p, shundan bittasi, demak, shirin so'zlik haqida gapiryapmiz. Faqatgina ayol emas, erkakni ham bo'lish kerak. Uyga kirar ekan jahl qilmasdan, o'sha ayolga erkak ham shirin gapni gapirish kerak. Nega? U bechora to'rtta devorning ichida bolalarini boqib, uni mashaqqatlarini, qiyinchiliklarini, qaynota qaynonaning xizmatini qilib, ertalabdan kechgacha u erini kutib o'tiradi. Er esa ko'chada ishlaydi, qorni och qolsa biror bir yaxshi taomxonaga kirib taomlanadi, charchasa o'rtoqlari bilan suhbat quradi. Lekin ayol esa biroz cheklangan bu masalada. Shunday ekan erkak kishi uyga kirar ekan, Oyzir Qarni aytadilarki, uyga qarasinda tinchlikmi desin. Ayol so'raydi, nima bo'pti desa, uyimiz bunchalik pokiza desin. Taomini yer ekan, u qadar shirin bo'lmasa-da, bu taoming naqadar shirin desin. Va o'sha ayolni tabiatini, kayfiyatini ko'taradigan so'zni ishlatsa, ikkita shirin so'zlik bilan oila go'zal bo'lib ketaveradi va muammolarga yechim topilaveradi deydi. Bugun o'zimiz ham bu masalada biroz beamalligimizni tan olishimiz kerak. Qandaydir insonlar juda ham bir tor bo'lib qoldi-da. Deylik, dunyo topish uchunmi yo bir mashaqqatlar evazigami, erkaklarda ham ayollarda ham tez jahl chiqish bor. Deylik, mashina haydayotganimizni ham bir sal noto'g'ri harakat qilsak, bir pasda urushib ketib janjal qilish, bir insonga urilib ketsa ham darrov janjalga olib chiqish degan narsalar ko'payib ketgan. Xususan oilada erkak ayol munosabatida ham ana shu janjal ko'payib ketgan. Biz aytgan masala aynan boshqalarni o'zi o'rinda kelganda aytamiz, bitta mana shu til. Arablarda maqol bor-ku, bala ul insan minal lisan. Insonning boshiga keladigan kulfat, balolar tilidan bo'ladi. Shu tilimizni agar yaxshilikka o'rgata olsak, erkakdir, ayoldir, oila chiroyli bo'ladi. Har qanday farzand tarbiya qilayotgan ota-ona o'g'lini to'yila qurguncha bo'lgan holatda shirin so'zlikka o'rgatsin.
kızını hem şirin sözlükke örgütsün, oğlunu hem şirin sözlükke örgütsün. Ana kız burcuyla kelin bu borganda erge çıraylı gapını gapırış adet buladı. Oğlu ise ertege aile kurganda ayalıge nisbeten şirin sözlük buluştuk ki hareket kıladı. Bana şu katta bir bugünkü kündeki muammalarını, ballarını atas tırık bulsa da yetim bu kalıp, aile büzülüp ketip, ertege ularını hem bir yaman bir insan gaylanıp kalışını aldığını alış için Allah'ın ve Resulü'nün sünneti olarak şuna amel kılışımız gereği buladı. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن والله عزيز حكيم ayollar uchun belgilangan huquqlar o'z me'yorida erkaklar huquqi bilan tengdir. Ayollarga nisbatan erkaklarda bir daraja ziyodalik bor. Alloh qudrat va hikmat egasidir. Baqara surasi 228. oyat. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karim oyatlaridan nikoh masalasida shunda marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu azim. Alloh taolo bu oyati karimasida ey bandalarim, Allohni yakka iloh, yakka ma'bud ekanligiga dalil bo'ladigan oyatlardan, alomatlarimizdan biri shuki dedim. Alloh taolo sizlarni o'z oralaringizdan, o'z ichlaringizdan jufti halollaringizni yaratib qo'yganligi. O'rtalaringizda mehr muhabbatni paydo qilganligi. Mana bunda aql ekalari uchun tafakkur qiladigan kishilarimiz uchun oyat alomatlarimiz bordir deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qilgan. Azizlarimiz, albatta har bir oilada er va xotinlik munosabatida erni ham o'zini odobi, haqlari va bajaradigan mas'uliyati bor. Kelinlarimizni ham oilada o'zini vazifalari, mas'uliyatlari bor. Bugun aynan shu kelinlarimizni vazifalariga to'xtaladigan bo'lsak, Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan Imom Tirmiziy bobomiz rivoyat qilgan mashhur hadis har bir oila boshiga, har bir uni juft haloliga shior bo'lishi kerakki, Payg'ambar alayhisolatu vasallam muborak hadislarda aytdilar. خياركم خياركم لنسائهم وأنا خيركم لأهلي. أي أمتلارم سيزلرني إن يخشراغ لديز جفت حلال بلن أحل آيلاس بلن يخشلق أسلا مناصبات قلقال لديز من سيزلردن كورا أحلمجا يخشو درمان ديگرلر. البتة بز هر بر نرسد پیغمبر عليه الصلاة والسلام إرگشمز وزات بزوچون أسواتون حسن بوغن to tarbiyalari, odoblariga ergashamiz, quloq solamiz va payg'ambarimizga itoat qilamiz. Mana shu zotdek ham payg'ambardek bu buyuk zot ham o'z ahllari bilan chiroyli munosabat qilganliklari har bir musulmonga, har bir muslimaga eng ibratli o'rnak desak xato bo'lmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam qizlari Fatima onamizni Hazrat Aliga uzatgan vaqtlarida qizlari Fatima onamizga shunday nasihat qildilar. Ey qizim Fatima, bugundan boshlab siz Alining juft halolisiz. Eringizga itoat qiling dedilar. Azizlarimiz, albatta har bir musulmon kishi yaxshi bilish kerakki, ayollarni o'z erlariga itoat qilmoqlarida juda katta sharaf bor. Mana shuni bilgan Payg'ambar alayhisolatu vasallam qizlari Fatima onamizga birinchi nasihatlarda erlarga itoat qilishlikni buyurdilar. Fatima onamiz Rasul akram alayhisolatu vasallamning mana shu muborak pand va nasihatlariga jon quloq bilan quloq soldilar va o'zlarini badar buzurg'vorlari, ya'ni Rasul akram alayhisolatu vasallamning mana shu aytgan so'zlariga
umurlarını en songu lahzalarına ham Fatima anamız amal kıldırır. Şunun için bugünkü kundamana cemiyatımızda ko'p yoshlarimiz o'rtasida ajrim masalalarda e'tibor beradigan bo'lsak, kelinlarimizni o'z erlariga itoatsizlik bo'layotganligi qalblarimizni mahzun qiladi. Shuning uchun kelinlarimiz, qizlarimiz albatta uzatilmayaptimi? Ularga har bir uzatayotgan ota-ona kuyovlarimizga itoat qilishligini buyurishimiz kerak. Ayollar erkaklarning ajralmas bir qismidirlar. Hadis-i sharifdan. Nikoh o'zi aqd bog'lanishlik bo'ladigan bo'lsa, bu nikohni ziddi bo'ladigan taloq masalasi bor shariatda. Shunday. O'sha taloq masalasini ko'pchilik yigitlarimiz o'ylab-o'ylamasdan, jahl chiqib yoki boshqa bir sabablar bilan uni zamirida juda ham xato narsa yotganligini bilmasdan, hattoki payg'ambarlik sollallohu alayhi vasallam Alloh taolo halol qilgan narsalarning ichida Allohning g'azabini qo'zg'atadigan taloq lafzidan ehtiyot bo'linglar degan. Hattoki arshlarga keladiganki, o'ylab-o'ylamasdan og'zida bir chetdan chiqib ketayotgan yoshlarimizni keyinchalik bunga pushaymon bo'lib, keyin ma'nosi, mohiyatini nikoh buzilishligi, bunda albatta oila buzilib ketishligi ekanligini keyin tushunib yetayotganligi achinarli holat. Endi shu o'rinda mana shu nikoh qurgan va qurayotgan yoshlarimiz, kelin-kuyovlarimizga aynan taloq masalasi, uni qandoq og'ir so'z ekanligini, hattoki hazil qilib ham aytib bo'lmasligini kengroq bayon qilib o'tsangiz. Shariatimizda taloq zulm ma'nosida emas. Taloq noto'g'ri o'rinda ishlatilsa zulm bo'ladi. O'rinli joyda ishlasa shariat hukmi bo'ladi. Misol uchun bir inson yaxshi qiz tarbiya qilib uzatdi-da, kuyov narkoman. Insonga zarar beradigan moddalarni iste'mol qiladi. Ertaga undan paydo bo'lgan bola nogiron bo'ladi. Endi biz ayolga aytsak-ki, sabr qilib shu narkoman bilan yashaysan desak, zulm bo'ladimi yo to'g'ri bo'ladimi? Zulm bo'ladi. Endi u ayolning haqqi bor taloq so'rashga. Demak, taloq o'rnida ishlatilsa insonga foyda keltiradi. O'rinsiz ishlatilsa, siz aytgandek zulm bo'ladi. Thalathun jidduhunna va hazluhunna jiddun dedilar. Uchta narsa borki, hazli ham, jiddisi ham jiddiyga o'tadi. Bittasi at-taloq. Er xotiniga Alloh asrasin, bu o'yin emas. Hazillashib taloqsan desa ham taloq bo'lib qoladi. Endi deylik, ajrashmoqchi. Qur'onda shunday bir yo'l bor, ajrashgacha bo'lgan yo'l. Alloh Qur'onda a'udhu billahi minash shaytonir rojim. واللاتي تخافون نشوزهن فعذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطاعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا صدق الله العظيم الله تعالى aytibdiki bosh ko'tarishlardan xavf qilingan paytda ya'ni ayol eriga bog'i bo'lish paytda qo'rqilinsa birinchi va'z qilinadi ya'ni sen vazifangni bajarmayapsan sen menga itoat qilishing kerak Men sendan rozi bo'lishim kerak. Bu ishing xato bo'layapti, shariatga zid bo'layapti deb er ayolga o'rgatadi, nasihat qiladi. Nasihatni qabul qilsa bo'ldi, to'xtaladi. Lekin nasihatni qabul qilmadi. Ikkinchi yo'lini ham Alloh Qur'onda ko'rsatyapti. U nima? Joyini ajratish. Ya'ni bir joyda yotoqda er xotin yotmasdan er joyini ajratib boshqa joyda yotish. Bu ham aslida ayol uchun katta bir musibat. Ayol o'ziga o'zi aytish kerakki, nima uchun erim mendan uzoqlashdi? Demak, men uni xafa qilayotgan ekanman. Uni norozi qilayotgan ekanman deydi-da, o'ziga bundan dars olib, adasi men bo'ldi, to'xtayman siz aytganlaringizni qilaman, qilmadiganingizni qilmayman deyish kerak asl. Bu taloq jahli chiqqanda yoki bu bir masalada aytib o'rlaydigan narsa emas-da. Imom Shofiy rahmatulloh alayhi oldilariga bir kishi shikoyat qilib keladi ayolidan. Qaysi ma'noda aytadiki, men ayolimga taloq bermoqchiman deydi. Nima sababdan taloq bermoqchisan deganda, 8 yildirki tug'miyapti deydi. Shunda Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytadilarki, tug'mayotgan ayolga taloq o'rinsiz deydi. Ya'ni u sabab emas taloqqa tug'mayotganlik. Nimaga? Chunki ayolning o'zini qo'lda emas-da tug'ish. Agar o'zini qo'lda bo'lsa, darrov bolani yaratib, kelgan kuni tug'ib berishi mumkin edi. Farzandli bo'lishi mumkin edi. Yo'q, bu Allohning irodasi bilan bo'ladigan narsa. Sen agar tug'mayotgan ayolga taloq bersang, ikki marta zulm qilgan bo'lasan. Birinchidan u tug'mayotganligi o'zi uchun bir mashaqqat, bir sinov bo'lib turibdi. Endi sen o'lgan ustiga tepgan qilib taloq desang, ikki marta zulm qilgan bo'lasan.
Ko'ryapsizmi? Hatto bizim dinimiz, faqihlarimiz, ulug'larimiz shu o'rinda ham taloq aytishligidan ehtiyot qilyapti. Ha, taloq o'rinli bo'ladi, qachonda yuqorida aytganimizdek. Tarbiyasi buzuq, umuman isloq qilib bo'lmayapti. Umuman kelajakka bu yashab ketish uchun imkoniyat yo'q. 4 yil yashab ko'rdi, 5 yil yashab ko'rdi. Shunda ham nima qilinadi desa, hakam keltirib, ya'ni kelin tomonidan odamlar chaqiriladi va kuyov tomonidan chaqiriladi-da, o'rtadagi holatlar aytiladi. Nima uchun ajrashilayotgan? Va ana shu gap shu yerda sir bo'lib qolish kerak bo'ladi. Hozir nima qilyapti? Taloq beryapti-da, ko'chada qarindosh urug' hammaga xotinni yomonlayapti-da, bir oydan keyin yana yashayapti. U noinsof. Sen agar yana yashamoqchi bo'lsang, nima uchun ayolingni ko'chaga yomonlaysan? Bizda shu narsa yomon. Ya'ni ajrashar ekan, kelin tomonidan aybi bo'lsa ham, kelin kuyov tomonidan aybdor qiladi. Yoki kuyov tomonidan ayb bo'lsa ham ajralishiga. Kuyov dillik nuqsoni bor kuyov, demak, o'sha oilani buzib qo'ydimi? Kuyov tomon kelinni yomonlayveradi. U bechorani zulm qiladi. O'zi aslida kelinning aybi yo'q. Ertaga u oila qurish kerak yana bitta. Kuyov esa yana bitta kelin bilan oila qurish kerak bo'ladi. Shu uchun shariatimizda bu yopiqligicha qolish kerak. To'g'ri kelmapti deyish kerak bo'ldi. Uni sirini ochish kerak emas. O'sha yuqorida aytganimiz, sizlar ularga libos tirsa, ular sizlarga libosdan murod. Mana bu libos bizni aybimizni yashiradi. Tanamizdagi biror bir nuqsonimiz bo'lsa yashirib turadi. Demak, ayol erni aybini yashirib turadi, er ayolni nuqsonini yashirib turadi degan xulosa keladi. Shu uchun oila qurgan akalarimizga, ukalarimizga, do'stlarimizga aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, zinhor va zinhor taloq aytishlikda shoshilmang. Agar yuqorida aytgandek umuman ko'zingiz yetmasa oila qurishlikni davom ettirishlikda ahli ilmi oldiga borib savol bering, maslahat so'rang. Qoraka, men nima qilsam mana shu yo'l to'g'ri bo'ladi? Balki u taloq aytadigan darajadagi masala emasdir. Ahli ilm unga bir yo'lini ko'rsatar. Toki bor g'ayratu mardlikdan asar, ahli ayolingni etma darbadar. Meva shoha agar devordan oshsa, yo'lovchilar unga beshak qo'l cho'zar. Pahlavon Mahmud. Rahmat domla, juda ham mazmunli suhbatingiz uchun. Bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Tashakkur. Alloh taolo bu qilayotgan ishlarimizga, xususan hidoyat sarini xalqimizga go'zal tarzda yetkazib berayotgan barcha xodimlar, rahbarlarimizga Alloh taolo muvaffaqiyatlar bersin va bu suhbatlarimiz albatta xalqimizga va o'zimizga ta'sirli bo'lsin. Siz uchun ham tashakkur. Muhtaram hidoyat sari ko'rsatuvini aziz muxlislari, shu bilan ko'rsatuvimizni yakun qilamiz. Albatta, bu ko'rsatuvimizda hammamiz uchun manfaatli bo'ladigan oilamizni saqlashlikda er o'zini vazifasini bildi, ayol o'zini vazifasini bildi. Alloh taolo barchalarimizni o'zi isloq qilsin. Yurtimizni tinchlik, xotirjamlik, ofiyatlik manzillardan qilsin. Oilalarimiz barqaror, tinchlik, xotirjamlik manzillardan bo'lishligini o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.